Yunusobod tumani Hasanboy taraflardan narxiga arziydigan hovli qidirib yurgan mijozlarimiz uchun juda ham zo'r taklifimiz chiqyapti. 2 sotuv yer maydoniga qurib bitkazilgan shu fayzli xonadonimizda sotuvda darvoza qoldirilgan, afzalli tomoni juda ham keng mahallada joylashgan. Ko'chamizda ham mashina qo'yish uchun va zilonniy zona uchun отдельный joylar qoldirilgan. O'ng qo'limizda oshxonamizda yozgi akkuratni qilib qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Bemalol ikkita mashina olib kirib qo'ysangiz bo'ladi. Naverslarli kaponlar qilib qo'yilgan va uyimizning fasad qismi. Uyimizda 3 qavatli, podvalda ham bor, jiloy maydoni 300 kvadrat metr. Yana bitta plyusi, ikkita hovli yonma-yon qidirayotgan bo'lsangiz ham ma'qul bo'ladi, sababi ikkita yonma-yon, ikkalasi ham sotuvda. Sizlarga ichki qismini ko'rsatib o'taman. 5 ta xona, 2 ta hol va podvalda ham xonalar bor. Kirishimiz bilan shunaqa keng hol kutib oladi. Divanlar qo'yib, inshaalloh mebelировать qilsangiz juda ham chiroyli bo'ladi. Chap qo'limizda oshxonamizda joylashgan. Tayyor mebellari bilan panoramli oynalar, cho'qli pol, отоплениyalar hammasi tayyor qilingan. To'g'rida zal joylashgan. Orqa hovli ham bor, kichkina orqa hovli qoldirilgan. Stol-stullar qo'yib, mazza qilib mehmonlar shu yerda kutaverasizlar. Ikkinchi qavatga podvalga tushadigan lestnitsalarimiz, domofonlar uchun simlar chiqarib ketilgan, umumiy sanuzel va birinchi qavatga tegishli spalni. Sizlarga uyimizning ikkinchi qavatini ko'rsatib o'taman. Lestnitsadan uyimizning ikkinchi qavatiga chiqqanimizda katta hol kutib oladi. Lyustralar ilib qo'yilgan. Межкомнатный koridorimiz keng qilingan, ko'rishingiz mumkin. Televizor ilish uchun отдельный joylar plus balkon qoldirilgan. Bemalol oynalar ochib qo'yib, havo aylantirishingiz uchun hamma sharoitlar qilingan. Cho'pli pol plus отоплениyalarimiz tayyor. Bitta xonamiz mana keng qilingan. Hamma xonada katta romlar qoldirilgan. Keyingi xonamizda ota-onalar uchun mo'ljallangan spalni ichida o'zini sanuzel bilan odamni ko'zini charchatmaydigan ranglardan foydalanilgan. Spalnimizning yonida bitta bolalar yotoqxonasi, kichkina bolalar bo'ladigan bo'lsa, juda ham ma'qul. Ota-onalar spalnisini shunday yonginasida bitta spalni, o'rtada ikkinchi qavatga tegishli umumiy sanuzel bilan. Sizlarga uyimizning podval qismini ko'rsatib o'taman. Lestnitsadan podvalga tushishimiz bilan shunaqa atmosfera kutib oladi. Inshaalloh kavralanlar yoki tarketlar yozib beriladi. Keng bitta xona qoldirilgan, детская игра va plashatka qilib qo'ysangiz ham bo'ladi yoki sport zal. Bu yerda yana bitta qo'shimcha холодный xonamiz bor, bankalar uchun kladovka qilib qo'yilgan va uyimizning kotelnisi joylashgan. Uyimizning narxini $250,000 ga narxlayapmiz. Pastda описаниеda nomerni yozib qoldiraman. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Ustida kelib inshaalloh yoqtirsanglar baraka qilamiz. Xayr, sog' bo'linglar.